Zamanında 7 de kolej var. 2 tane akbarat teknoloji kolej. Hiç akbarat teknoloji koleji zamanında ne makul şunu? Zamanında o zaman 1 tane poçta var. 7 kişi işleydi. Her yılı 500 tane kem olmaz, 2 tane, 1000 tane, 1000 tane adam tügete yaptı. Bu beşere yaşlar ne kadar umut bile yaşayaptı. Ben yine bir maddeyi tamam. Kağaz, hemen insanı kurtardı. Bu masalar bile bu mailesini uzun diyem, kıynapsılar diyem, kıynap, ot kızmasın. Favkulatta vaziyet, bana şu her 15 günde prezidentke, her bir rayon boyunca tahlil, fakat provar işçi coy. Sizlerde şu, başka hiç balda korsatış yok. İşçi coy, gelip işlep çıkarır. Bu oldu. Pul vermezden aykenimde başka gelmedi. Mana markazlar yok kalıp bana tizimde kıbirme genimdeydi, başka gelmedi. Doğru mu? Struktura kıbirmeyi, bu kambakalçılıkla kıskartırış, iktisadiyat, barkalar, vazirliği bulmaken de başka gelmedi. Hazırca 1 trilyon 300 milyardka yakın pul Mama Rıza verdi buna, şunu değil mi? Hazırca. Lekin, ben yine bir madde eğitimim. Ben açıkça eğitim, gerek olsa 1 milyar dolar geçeyim birim. Lekin o'tgan yili bu maqsadlar uchun yer so'rab murojaat qilgan 14 ming nafar yoshlarning atiga 3 ming nafarga yer berilgan xolos. O'tgan yili yoshlar tadbirkorlik uchun 3 ta yirik bankka, ipoteka, Agrobank va Sanoat qurilish bank kelib tushgan 13 ming ta murojaatning bor yo'g'i 32% ijobiy hal etilgan xolos. Menga eng katta siyosatimga dushman qilgan avvalambor Xorazm viloyatining hokimi janob Ermanov. Komentariya mana Ermanovga men tabrik so'zi yuboraman mana. Mana komentariya senga va senga o'xshagan noinsoflaringga. Sen juda advokat bo'lib, hokimni, shahar hokimni jinoiy javobgarlikka tortamizsam, sen bosh vazirimizga iltimos qilding. Mana endi seni qilgan menga do'stliging. Mana bugungi chiqqan sen to'g'ringda va meni siyosatim to'g'risida mana. Sen noinsof menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan sen qo'lingdan kelmasa yerni buzib. Mana комментарийни оқи. С комментариями интернет пользует отношение сноса недвижимости после премьера министр. Борганлардан кейин адамлар нима деяпти? Мана бугунги ертелаб мана сани расминг. Сани расминг йўқ бу ерда бош вазир билан президент сиёсатига налад деяпти. Ўтирган одамларинг, атрофинга юрган одам мана менга қилган сизларда 2 йилдаги душман. А уни бузишдан олдин каллан билан ўтириб ерга бузгандан фойдами у ноинсофларга шунча пул бердик 30 миллиард 50 миллиард пулимни олдинг. А нима қиласан у пулни? Сан нима? Катта холанги пулими бу? Минфинди пули. Ё ўтқиз қўйган жойинг борми сан Ўзбекистонга биттан ноинсофларни? А бироди ишдан олиш бўлса дарроу адвокат бўласан. Жиноят жавобгар тортиш бўлса дарроу ҳаммага адвокат бўлас. А буни мен қандай ўқиб кабинетда тинч ўтира олай? Mana bugün, bugünkü ertelabki menga bo'lgan taklif. Bering o'sha mana salomimni. Mana ikkinchi janob Qashqadaryoni vallomati bor bir. Ruziyev degan 5 yil qishloq xo'jaligi vaziri bo'lgan noinsob. Mana xizmatimizda rahbari borgandan keyin mana 19.00 1 avgustgacha Azizi borgandan keyin mana chiqqan hamma akkauntdagi hamma oliglar bitta jinding qarindoshi bilan aloqa butun dünyanı şarmanda kıldı. Mani siyasatımdı. Özünde rayonun, özünde hakim bugünse, o kılaman, bu kılaman, tayyar hakimdi. Bitti adamın yok da, o Dehqonobodga termaşasan, tayyarlık kirli. Mana sani qilgan menga do'stligin, Özbekistan'ın hazır açıqlik, paklik, keçeyi kunduz uxlamaya qilgan siyasatımga, sen atrafında oturgan aş, hamma noinsoflarimni qilgan do'stligin. Qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni tippa tuzuk turgan odamni? Odamku sen o'zingdan xulosa qil, sen uyingga birov bussa. Noinsof hamman, kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb. Birontanga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, o'qil uyni, balo qil. Men sizlarga aytganman, odamni rozi qilib janob Zokirov degan mo'lim vazirim bilan birga o'tirib, proyekt qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Mana sani do'stliging janob Ruziyev. O'zingni o'sha rayonga hokim qilib yuboraman aytib qo'y.
Mana bugun komentariy internet pользователи отношения сноса недвижимости Farg'ona viloyatining hokimi Noinsob Rishtonda. Shuncha pul berib, yaxshi natija qilib, men sizlarga tayyor pul beryapman. Nima deb pul beryapman? Bu obod qishloq qilinglar deb. Mana sani menga do'stliging, janob Aliga G'aniyev degan vallomat. Atrofingdagi yurgan noinsoblar bilan mana hamma narsa, mana sani rasming yo'q, prezident rasmi bor. Odamlar yig'layapti. Prezident mana ko'rgin internetda. Hamma G'aniyevni gapi yo'q. Sen noinsob borib ahmoqlargacha shu xuddi Ermanovga o'xshab biza buz deysan. E buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. O'zingni kallangni buz. Men seni shu uchun tarbiya qo'yurdim. Mana sizlarni qilgan do'stliklaring, mana sizlarni qilgan hammasizlarga qosh qo'yamandi, ko'zni chiqarib butun O'zbekistonni mana endi detski trud bor edi, detski trud yo'q. Hech bola qolmadi endi. Endi faqat O'zbekistonda hamma mana shu internet nima prezident topshiriq bergan buzish, odamlarni norizo qilish. Necha marta aytdim, ey noinsob Men Rishton bo'yicha ham senga shuncha pul berib aytdimki, Rishtonni yangi qilish kerak, rozi qilib qilish kerak deb. Janob G'aniyev, tajribali hokim. Sizlar qanday qas Ruziyev ikkovon xiyonatchisan. Mayli Ermanov kecha kelgan. Sen ikkovonchi. Sizlar bilan mana shunday katta-katta ishlarni biz amalga oshira olamizmi? Hech qachon oshira olmaymiz. Nimaga sen sizlarga bir topshiriq berish o'zi odam qo'rqadi. Nimaga sangiz saviyang yo'q, biliming yo'q, iliming yo'q, kitob o'qimaysan, prezidentning qarorini o'qimaysan. Bilasizlarmi, ular hali xalqni qadriga yetmagan bular. Ularga oylik berish va ularni pagonini hali ular ishlab turgan yo'q ular. Fronta ish qilgan yo'q. Ularda o'zini maxfiy ishi bor. U maxfiy ishi menga bog'liq. Men bilan gaplashsin. U oddiy hokimdan orqasidan quvlab yurish u zamon tugadi. Hokim mani vakili. Nimaymiş? Bitta noinsof, bitta rayonda esimini boshlig'ini mashinasini abgon qildi bitta hokim mashinasi. Borib uni qamab qo'ydi. E kimsan o'zisan? Kimsanga bu vakolat berdi? Seni pagoningda tashlayman kerak bo'lsa. Bu zaman o'tib bo'ldi u zamonlar. Surxondaryoda nima uchun menga alam qiladi? Men 13 yil bosh vazir bo'lganman. Men bu yerdagi obstanovkani bilaman. Hokim hech kim emas edi. Hamma viloyat hokimi ularni kabinetida edi. Salgina gap ko'tarsa g'ibat qilib darrov ishlab tashlardi. Bu o'g'ri, bu to'g'ri, juda bo'lmasa buni juda bo'lmasa bitta g'ibatni bo'yniga qo'yardi ular. U zamon tugadi. Men birontasiga ishonmayman. Menga birontasining ularni ma'lumoti kerak emas. Shuni bilinglar. Ko'kragingni kekib hamma to'rtta rahbar ishlang. Vatan uchun ishla, xalq uchun. Hech kim emas ular. Ularga bu vakolat bergan odam yo'q hozir. Qancha og'ir bo'lmasa ham bu Surxondaryoga taalluqli bu. Surxondaryoga chirib ketgan bu masala. Shuning uchun bitta biznesmen kelmagani shu uchun bulardan qo'rqib kelmagan. Keldimi, darrov qamardi. Bu palonchining odami, bu pistonchining odami, bu hokimni pul berayotgan odami. A sen kimsan? Sen pul bermakkomading g'ulomov degan iplosing. Sotqining. Paroni boshida o'zi o'tirardi hammasi. To'rtinchidan Surxondaryo viloyati hokimi turdingmi? Har bir sektor shtabiga haftada bir marta fuqarolar qabulini va oyida bir marta tadbirkorlar kuni qabulini tashkil etib, ularning muammolarini yechib berish tizimi joriy qilsin.